Assalomu alaykum, metall obunachilar. Mana yana ishimizni boshladik. Hammaga kun xayrli bo'lsin. Farzandlarimiz sog' bo'lsin. Xo'p, mana bizda shunaqa нержавейка dan shunaqa o'choqlari bilan turba котёл larimiz bor. Titan deydi. Shunaqa samovarchalarimiz ham bor. 60 litr, 80 litr, 100 litrgacha bo'ladi. Xo'p, shu kandalardan mana shu bitta 1 metrli, bitta почти 60 santimetrli, bitta chig'anoqlari bilan эконом pechkaga bonus qilib beramiz. Uni narxlari 850 ming so'm эконом pechkamiz. Краска sizlari 850 ming so'm. Краска lilari 900 ming so'mga shunaqa karnaydan bonus qilib beramiz. Xo'p, котёл larimiz нижний, верхний горение 150 kvadratdan 1000 kvadratgacha теплица larga bemalol yasab beraveramiz. Xo'p, shunaqa katta hajmdagi эконом pechkalar sotuvimizda bor. Bemalol aloqaga chiqaversa, bularni эконом котёл lari ham bor. Hammalaringga kun xayrli bo'lsin. Albatta bitta ikkita negativlar chiqib qolyapti. Ularga ham Alloh omadini bersin. Bizdan-da zo'r bo'lib ketishsin. Ko'p narsani o'ylab topgan negativlar ham bor. Xotirjam bo'laveringlar. Shuni ham kimdir o'ylab topgan, keyin biz qildik buni ham. Mana ustidagi changlarda ham o'sha qaysidir negativ topgan. Biz ham endi changlatib qo'yapmiz. Ming bor uzr endi shu negativlar. Sog' bo'linglar.